Nahotki bir qo'pol bo'lsa ham bo'lsa, bir odam o'ldirgan odamni ham borku, bu 5 oy, 6 oy ichiga haligi hukmini olib qo'yib yuboradi. Bitta aytaman, qayerda yozgan emassiz, qarangda. Так. Hozir aytaman, G'ayrat akamni qo'shib haqiqatdan shu joyga. Ha, mana. Qarang, bulbulni tiqsalar qafasga, qarg'a qayerda har nafasda, qolmasa qadrini qiymati, g'ayratlar yashasa damasa deb yozib qo'ygan. Yashang. Ishonasizmi? Shu yozdim. Keyin buni o'zgartirdim. Sababi G'ayrat akam yana 5 bo'lmadi. Sababi Shoirmisiz? Ha, Albatta. Har anaqada Choy ziyonmi? yangilari. Shahar. G'ayrat akamni qo'shildim haqiqatdan. Bu insonni borki, damasa ikkita bolasini nima qilganini ko'rib, qo'shildim aslida. Bu qofiyaga juda chiroyli keluvdi. Yana to'xtay dedim. Mani ham bitta she'rim boru, haligi qo'rqa qo'rqa aytaman ozginagina. Buni ichidan baribir g'alamislar haligi. Bir yasha olmasdek. Qo'rqa qo'rqa aytaman, undan keyin uyga qaytaman deb aytaman, boshlang. Ayting, ayting. Kambag'alni botil deya zindonband qildik. Kambag'alni botil deya zindonband qildik. Qotillarga unvon berib ko'klarga otdik. Xorijga qul bo'lmoqni tijorat bilib, or nomus eshiklarini lang ochib qo'ydik. Ey, Yetim bokiralar nomusini sotdik. Ha, yetim bokiralar nomusini sotdik. Murg'ak dunyolarin botqoqqa otdik. Amaldorga mumkindek ko'z yumib qo'yib, nohaq hakam hukmlarini haqqa teng qildik. Biz hamon vijdonsiz, biz o'sha, biz hamon shafqatsiz, biz o'sha. Qo'ying, qo'yganda aytmay qo'ya qolaylik. Qo'llari uzilmas Qur'on duoda, yaxshilar ko'paysin yorug' dunyoda. Rahmat. G'ayrat. Jizzax viloyati jinoyatlar ishi sudiga keldik. Mana xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Jinoyatlar ishi sudiga keldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, aka? Sirojiddin Media anosiga sudiga keldilaringizmi, aka? Bir tilak bildirsangiz. Mana qariyb bir oydan beri, 20-iyulda boshlangan protsess, shundan beri har protsessga qatnashib turibmiz. Toshkentdan kelib nima qilib. Bugun nima qilganim, Sirojiddin bilan eskidan tanishmiz. Qayerdan kelgansiz, aka? Toshkentdan keldim. Endi, bu hammasi uyushtirilgan narsa qilingan, hammasi nima qilib bilinib turibdi. Bu sudni majlisda sud tergovi ham hammasini tasdig'ini topdi deb o'ylayman. Nasib bo'lsa, bugun oliy sudlovimizga ishonaman. Bugungi sud majlisida nasib bo'lsa, eson omon nima qilib oqlab chiqaradi degan umiddamiz. Rahmat, akajon, rahmat. Opajon, Sirojiddin Mediaga qanday tilaklaringiz bor? Qayerdan keldingiz? Sirojiddin Media eng yaxshi insonda, xalqimizga judayam ko'p yordam qilganda, unga hech qachon uni bir aybi boshqasi yo'q. Xalqqa hamisha yordam qilgan insonda, u tuhmatga qoldi. Nima uchun unday tuhmatga qiladi? Uni xalqimiz unga ham bir nima bordirda, agar gapirilmay qoldim uni o'ylab. Aka, sizga navbat. Men Sirojiddin shu elparvar, xalqparvar yigit. Uni kimiki yuragida bir iymoni, insofi bor, yaxshi insonlar hammasi yaxshi biladi. Endi guruch kurmas bo'lmaydi deganda ba'zi hali qo'shtirnoq ichidagi ba'zilar, lekin ularni gapiga hech kim parvo qilmaydi. Xalq o'zi biladi Sirojiddinni qanaqaligini. Xudo xohlasa, bugun adolat qaror topib, Sirojiddinni oxiri. Qayerdan kelgansiz, aka? Toshkentdan. Ha, rahmat, akajon. Assalomu alaykum, akajonlar. Qayerdan keldilaringiz? Sirojiddin Mediaga qanday tilaklaringiz bor? Jizzax shahridan. Maqsadimiz bitta. Bu chiqish. Bu Ozodlikka chiqish. Albatta. Xudo xohlasa, bugun farzandlarim bag'riga eson omon qaytishini hammamiz tilakdoshmiz. Hammalaringizga rahmat. Ilohim. Sizlarchi? Assalomu alaykum. Qayerdan keldilaringiz? Kattaqo'rg'ondan keldik, Samarqand Samarqand. viloyatidan. Sirojiddin Mediani qayerdan taniysiz? Sirojiddinni blogerlik endi chiqib boshlagandan beri Sirojiddinni taniyman, muxlisiman. Har doim hammani chiqaradigan roliklarini ham, videolarini ham ko'rib borganman. Uni judayam yaxshi taniyman, oilasini ham taniyman. Iloyim, shu Samarqanddan kelib o'tiribmiz. Har doim kelmagan vaqtimiz ham uning nimalarda kuzatib turdik. Iloyim, chiqib oilasini bag'riga eson omon qaytishini judayam xohlaymiz. Sirojiddin judayam haqpo'y, halol bola. Men uni yaxshi bilganim uchun aytyapman. Oilasi ham yaxshi, oilalari judayam yaxshi oilada o'sgan, tarbiya topgan odamlar ular. Yolg'onchilikni bilmaydigan odam, halol odamlar ular. Rahmat. Derga bilan tuhmatlardan iloyim Allohning o'zi asrasin, tuhmatlardan yuzini yorib, tuhmatlardan qutulib, oilasi bag'riga qaytishini xohlaymiz. Shunday. Hech kim qamalmasin. Hech kim qamalmasin, hech kim qamalmasin. Shunday. Tuhmatga yo'liqmasin. Shunday. Tuhmat qilganlar ham o'zlarini boshiga tushgandek biladi tuhmat nimaligini. Ularga ham yaxshilik tilaymiz. Ularning ham boshlariga bunaqa kunlar tushmasin. Tushganda bilishadi. Shunday bo'lsin. Assalomu alaykum opajon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qayerdan keldingiz opa? Jizzax shahardan keldim. Sirojiddin Mediani qayerdan taniysiz? Sirojiddin Mediajonni akajonim tanimayman. Xolisman, faqat YouTube'da ko'rib turaman. Haqiqiy insonliklari uchun. Xolis xizmat, xolis bo'lib kelgansiz kuzatuvchi. Faqat Sirojiddinjongami, oilasiga, bola chaqalarini oldiga borishni xohlayman. Allohim, mana shu to'rtta farzandimgami Sirojiddinjonni o'zi Alloh berganmi, Sirojiddinjon o'zi egalik qilsin. Oilasini oldiga yetib borsin. Ilohim. Mana oilasini ham mazasi yo'q ekan. Больницаga tushib qolibdi. Yig'lamang opa, yig'lamang. Siz qayerdan taniysiz Sirojiddin Mediani? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men Paxtakor tumanida turaman. Bu Sirojiddin Mediani shu internetlarda, nima YouTube'larda ko'rganmiz. O'tgan safar keldik, sud qoldirilgan edi. Endi mana bu safar yana keldik. Ilohim, nima deymiz, oilasi bag'riga qaytsin. Bu kelinchagi bilan ham tanishib qolganligi, hozir mazasi yo'q deganiga judayam yurakdan achinyapmiz. Mayli, Alloh Assalomu alaykum opajon. Yaxshimisiz? Rahmat. Sirojiddin Media sudiga keldingiz. Nima sababdan? Qayerdan taniysiz? O'zingiz tanishtiring. Mediani ommaviy axborot vositalarida, YouTube'larda ko'rib taniyman. Chunki man shu hayotga, mana shu nimaga qiziqaman, davlatimiz siyosatlariga, mana prezidentimiz, blogerlar mani ishonchli nimalarim deb aytganlar. Xudo xohlasa, mana boshidan qatnashib kelyapman. Mana bugun muzokara so'zi o'qiladi, hukm chiqariladi. Xudo xohlasa, adolat yuzini ko'rgani kelganman. Xudo xohlasa, adolat qaror topsin. To'rtta farzandi bor ekan, to'rtta farzandiga egalik qilsin. Har bir banda borki, beayb parvardigor deyilgan. Har bir banda xato qiladi, xatosiga yarasha jazo olinadi deyiladi. Mani fikrimcha, mana shu sud jarayonida bu odamni men aybsiz deb bildim. Men oliy ma'lumotli emasman. Mana shu advokatlarning so'zidan, mana shu yerlardan tinglangan narsalarimni inobatga olib, men bu odamni adolat qaror topadi, aybsiz deb o'ylayapman. Xudo xohlasa, adolatli hukm chiqaradilar sudyamiz. Bolalariga borib o'zi bosh bo'lib egalik qiladi. Bolalariga bosh bo'lib, o'sha bolalarning rohatini rohatda ko'rib yursin, ahli oilasiga egalik qilsin. Rahmat. Siz aka? Sirojiddin ukajonimizni taniganimizni sababi mana bu internet tarmoqlari orqali mana odamlarni mushkulini oson qilib, haqiqatni yuzaga chiqarishda ish qilib, odamlarga imkon qadar qo'ldan kelgancha yordam berib, mana shu xalqning savobini olib yurgan inson edi. Endi shu boshiga mana shunday musibatli kunlar tushgan ekan, ilohim Allohning o'zi shu mushkullarni oson qilsin. Mana shu sud zalidan adolat yuzaga chiqib, ilohim yuzlari yorug' bo'lib, farzandlari, oilasi davrasiga eson-omon yuzi yorug'chilik bilan borishni Allohim nasib ro'za aylasin. O'sha mana shu sud zalida ilohim mana shu adolat barqaror bo'lganini ko'rib, ko'zimiz bilan ko'rib, xolis sifatida o'zimiz guvohi bo'lishimizni ilohim shu uchun kelganmiz, mana shu sababsiz bo'lib. Ilohim mana shu yerda ozodlikka chiqdik. Ilohim, amin. Sizlarcha assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Sirojiddin Mediani qayerdan taniysiz? Men o'zim jurnalist, bloger Fatima Jo'rayeva bo'laman. Ijtimoiy tarmoqlarda faollardan bittasiman. Sirojiddin Mediani bilasizmi, qachondan tanidim? 2021-yil uni ertasi tomonidan kaltaklangan erkaklar tomonidan o'ldirmoqchi bo'lishgan. O'shanda u tomon chaqirib, Sirojiddinni oqlab bering, bizni opani qoralab bering, yolg'on gapiryapti deganda, Sirojiddinni holatni boricha ochiq oydin namoyish qilgandan keyin men u bolaga nisbatan hamma narsani xolisona baho berishi haqida shaxsan o'zim guvohi bo'lganimdan keyin qattiq hurmatim uyg'ongan. Xudo xohlasa, bu bolani aybi yo'q, hamisha halol, to'g'ri ishlagan deb aniq ishonch bilan ayta olaman. Shuning uchun men u insonni orqasida doim birga turaman degan umiddaman. Turamiz, xudo xohlasa, bu safar oqlanadi, chiroyli bo'lib, xursand bo'lib chiqib ketamiz degan Ilohim uyiga, farzandlarini bag'riga eson omon qaytsin. Qaytsin, adolat qaror topsin. Ha, hurmatli bugungi mana sudda ishtirok etuvchilar, men Jizzax viloyati Sharob tumani Qosim Rustamman. Sirojiddin Odilovni muxlisiman desam ham bo'laveradi, chunki hamma ko'rsatuvlarni olib borganman, hammasi odilona bo'lgan, halol bo'lgan, xalqni yonini olib yurgan bola. Man bugun niyat qilib kelib o'tiribman, xudo xohlasa, Sirojiddin bugun oqlanib, yuzi yorug' bo'lib bolalarni oldiga qaytadi. Biz shunga tilakdoshmiz. Biz Sirojiddinni hamma vaqt qo'llab kelganmiz, bundan keyin ham qo'llaymiz. Sirojiddinga ozodlik! Ilohim. Ilohim, ozodlik Sirojiddin! Bo'ldi, biz shu. Yaxshi, xudo xohlasa, yaxshi niyatda kelganmiz. Qayerdan kelgansiz? Jizzax. Hammalaringiz. Rahmat aka, tilaklaringiz ilohim Alloh onasiga yetib borsin. Siz aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz Samarqanddan keldik. Sirojiddin Odilovni men deyarli yoshligidan bilaman, 12 yoshligidan bilaman. Chunki sababi Sirojiddin Odilovni dadalari ustozim bo'lgan. Alloh rahmat qilsin. Ko'ngli toza, qalbi pok, onalari va mehribonlari ayol edilar. Shu insonlar farzandlari. Endi bugun mana oxirgi sudga kelib o'tiribmiz. Bir odillik, adolat bilan hukm chiqarishini, ozod etishini so'raymiz, chunki Sirojiddin Odilov xalqimizni yetuk, ziyoli, o'qimishli, vatanparvar, xalqparvar yigitlardan biri deb o'ylayman. Yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Sirojiddinni hurmatga loyiq inson. Bugun xudo xohlasa oqlanib chiqib ketadi. Hammamiz xursand bo'lib ketamiz. Siz gapirasizmi? Endi nima deymiz endi, iloyim yorug' yuzlarda chiqib, o'zimiz bilan olib ketaylik bola chaqasini bag'riga. Shu. Sizchi? Hammamiz hayajondamiz. Birga qaytib ketish nasib qilsin Sirojiddin Ilohim bilan. Uyiga, omin. Jizzax viloyati jinoyatlar ishi sudiga keldik hammamiz. Jizzax shahar jinoyatlar ishi sudi bugun Sirojiddin Medianing oxirgi sudi. Assalomu alaykum, akajon. Sirojiddin Mediani sudiga keldingizmi? Qayerdan keldingiz, akajon, o'zingizni tanishtiring. Men shu Jizzax viloyatidanman, Zardor tumanidan. Shuni qatnashtirdik. Keldik shuni. Qanchadan beri kelasiz bu yerga, aka? Orada bir marta kelmadim, to'rt marta keldim. Ha, bu kelishingiz to'rtinchi kelishingiz. Rahmat, akajon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. 11da degan shuncha odam. Bu holatda sizni fikringiz qanaqa? Nima fikrlar gapirmoqchi bo'ldingiz internetlarda yo boshqa boshqalarga? Endi yangi O'zbekiston deymiz, lekin yangi O'zbekistonda juda ko'p narsalar, mana bir qaror chiqsa, ikkinchi qaror birinchi qarorni xuddi yo'q qilib chiqaradigandek, ya'ni qarama qarshi chiqariladi ba'zida. Endi bu yerda odil sudlovning amalga oshirish sudyalar va xalq maslahatchilari deb bu yerda ko'p narsalar yozib qo'yishadi, lekin shu narsalarga o'zlari amal qilishmaydi. O'sha vaqtida bizlarni 1,5 yil oldin sud qilishgan bo'lsa, haliyam maydonda bo'lsa, haliyam sizda shtrafingiz bor deb yozib qo'yishdi. Hatto bizlar Oliy suddan yutib chiqqan bo'lsak ham bo'ynimizga nimalardir ilinib qo'yilgan. O'shaning uchun bilmadim endi, avvalisi vijdonan bo'lishi kerak, nimaiki qilayotgan bo'lsa. Shu sudyalar ham deylik, qamaladigan ham, ozodlikka chiqadigan ham, qamatadigan ham hammamiz xalqni ichida bizlarda, bitta xalq bizlar. Agar shu hech bo'lmasa shu rahm siyla degan narsa bo'lganida edi, bunaqa ahvolga tushmagan bo'lardik. Hozir kimni qaramang, bir birovga cho'q qazigan, bir birovini o'sha yopishtirishga, shu kimnidir qamatsayu shu qanaqadir bir zvaniyasi oshsa, mana shunaqa holatga kelib qolganmiz. Kimnidir o'sha ko'proq shtraf qilsayu, xuddi go'yoki xalqni ko'ziga yoki davlatni ko'ziga ishlayapman, men ish ko'rsatyapman deganday ko'rsatishadi. Endi Sirojiddin akani qilgan ishlarini odam bir ko'rib chiqsa, faqat xalq xizmati bo'lganda, faqat xalq xizmatida yurdi. Lekin shu Siroj akani avvalisi chaqirib turib qamashga emas, naborot bir medal berish kerak edi. Shunday. Xalq xizmatini qil deng. Qayerdagi tiktokerlar, qayerdagi umuman ana to'rtta qo'shig'i bilan o'ynatib qo'yadiganlar bor, boshqa bor, yoki umuman olib qaraganda bir fahshni reklama qilib chiqadiganlar bor, hozirgi blogerlar ayniqsa. Mana shularga medal berilyapti. Aslida xalqni xizmatini qilib yurganlarga mana shunaqa azoblar. Endi faqat adolat tilaymiz, endi boshqa nima tilaymiz? Faqat adolat. Rahmat. Agar adolat bo'lsa, bugun ko'rinadi. Xudo xohlasa. Ilohim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana Sirojiddin Mediani sudiga kelibsiz. Mana suddan ko'nglingiz to'ldimi? Men endi Sirojiddin Mediani faqat internetlarda ko'rganman, YouTube'larda ko'rganman. Shu bo'yicha xolisona keldim. Qani qanday sud bo'lar ekan deb qiziqib keldim. Chunki biz ham bu masala bo'yicha yugur-yugurlar ko'p qilganmiz. O'shaning uchun qani bu sud qanday ekan degan maqsadda keldim. Yo'q, umuman qoniqmadim, to'g'risini aytsam. Bu kishilar sarson bo'lib shu yoqdan kelyapti. Yo iyag'i, yo buyog'i, endi dangal-dangal gapirish kerak. Oddiy fuqarolar ham o'yinchoq emas. Mana xotini kasal. Qayerdan kelgansiz? Men Paxtako'rdan keldim. Oddiy misol, Paxtako'rda bir ichki ishlar meni o'g'limga tuhmat qildi-da. O'g'ri topilgandan keyin o'g'limga tuhmat qildi, sud bo'ldi. Sudda 2 yil sudni cho'zdi-da. Qilmagan ishimizga 2 yil sudda moddiy ma'naviy zarar ko'rib yuraverdik. Sudyalar u tomonga yon bosdi. Formasi bor edi-da, mana uchastkovoy tuhmat qilgan-ku. Keyin biz yutib chiqmadik-da, u yutib chiqdi. Keyin u yutib chiqqandan keyin ko'rsangiz, endi nima qilishni bilmay qoldik, sarson bo'ldik, boshqa bo'ldik. Bizni hisobga olmayapti. Faqat tanish bilish bo'lyapti-da, sudni shunday qilib yopyapti. Men sudyalarning o'yinini ham bilaman-da, ba'zi bir xillar o'yin ham qilyapti-da. Keyin men aytdim, qarang, bu tuhmat qilyapti. O'g'ri topilgandan keyin uyimga borgan desam, borganim yo'q dedi. O'sha forma kiygan bola Paxtako'rda Uyg'un ismli uchastkovoy. Keyin tuhmat qilgani yetmaganda yolg'on gapirdi, sudyani chalg'itdi. Qani qamab qo'ygani, qamab qo'ysin uni ham. Nima uchun oddiy fuqaroni qamab qo'yapti, forma kiyganni qamab qo'ymaydi? Tuhmat qilganini tan oldi-ku. Qani haqiqat? Qani endi ko'raychi o'sha sudyalarga ish ochadimi? O'sha boyagi uchastkovoyga ish ochadimi? Ochsin, uni ham qamab qo'ysin. Yolg'on gapirganini tan oldi. Mana endi nima bo'ladi desam, endi yarashib qo'yavering deydi prokurorimiz Paxtakor tumanidagi. Yaxshi narsa aytdimi? Zo'r narsa aytdimi? Undayda bizni ular qo'y o'rnida ko'ribdi-da. Nimaga o'sha uchastkovoyni qamamayapti? Oddiy fuqaroni qamaydi-ku, qilsa qilmasa qamab tashlaydi, tuhmat bilan ham qamayapti. Lekin uni qilgan ishiga qamamadi-ku. Mana haqiqat yo'qligi qayerda? Jizzaxda. Jizzax viloyati Paxtakor tumanida umuman haqiqat yo'q. O'zlari qilib, o'zlari yopishtirib yuraveradi. Sud bo'lsa, sudlar ham u tomonga o'ynaydi. Mana men 2 yil moddiy ma'naviy zarar ko'rdim. Qani to'lasin endi? Moddiy ma'naviy zararimni o'sha Uyg'un kesimda to'lasin. Qamalmadi-ku, mazza. Qancha moddiy va ma'naviy zarar berish kerak sizga? Moddiy ma'naviy zarar 2 yil qon yig'lab tuhmati uchun yugurib yurganman. Qancha berish kerak sizga moddiy va ma'naviy zarar? Men uni zarar? bilmadim-ku, moddiy ma'naviy zarar birovdan o'ndirib ko'rib o'rganmaganman, lekin moddiy ma'naviy zararga kirib ketyapmiz. Qani Jizzax viloyatida bironta nazorat, qani nazorat? Nazorat degan narsani o'zi yo'q. Forma kiydimi, uniki praf, u zo'r. Qonun bo'yicha gapirayotgan bo'ladi. Lekin oddiy fuqaro bo'lsa, oddiy kiyinsa, Bu haqiqat yo'q, bunda yolg'on, bu tuhmat qilayotgan bo'ladi. Qachongacha shunday bo'ladi? Mana hozir men sudga kelib ko'ryapman, oddiy fuqaroni qamab qo'yibdi mana. Endi qilganmi, qilmaganmi uni o'zi biladi. Men hech narsa deya olmayman, chunki guvoh bo'lmaganman hech narsaga. Xolisona kelyapman, qamab qo'yibdi-ku. Lekin qilgan odamlar, forma kiyib ishni qilib qo'ygan odamlar o'tiribdi-ku Paxtakorda, ishini davom ettirib, formani kiyib ishlab yuribdi-ku. Nima uchun bunday bo'lyapti? Bizda haqiqat har doim borku, mana oddiy fuqaroga kelganda boshqacha, qonun odamiga kelganda boshqacha ishlayapti. Mana hozir men ko'rib ta'sirlanib ketdim, yig'lab yubordim, o'zimda o'ylab yig'lab yubordim hozir. Nima uchun bunday bo'ldi ekan? Bu oddiy fuqaroni qamab qo'yyapti. Forma kiygan odam bizga tuhmat qilganda qamab qo'ymagan-ku, yolg'on gapirib sudlar chalg'itgan, 2 yil sud bo'lgan, biron bir ish ochmagan-ku unga. Nimaga bunday qilgan? Endi qonuniy chora ko'rishini talab qilaman. Qonuniy qamoq jazosini berishini so'rayman unga ham. U ham mana shu reshotkani ichida o'tirsin. Nega forma kiysa o'tirmaydi-da, forma kiymasa o'tiradi? Mana endi men hozir ichkarida so'z berganingizda ta'sirlanib yig'lab yubordim, ko'rdingiz. O'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Oddiy fuqaro bo'lgani uchun o'tiribdi, forma kiymagani uchun, forma kiygani uchun o'tirmayaptimi? Yo'q, bu yerda hammani bir ko'zda ko'rsin. Uyg'un ham kelib o'tirsin shu reshotkani ichida. Men talab qilaman ana shunday, o'g'limga tuhmat qilganiga javob bersinda, shu reshotkani ichida mana shu bola o'tirgan joyda forma kiygan uyg'un ham o'tirsin. Qonun hammaga barobar bo'lsin. Men ana shu qonunni barobar bo'lishiga yordam berishini so'rayman prezidentimizdan. Mana shu ishlar noqonuniy bo'lgan. Hamma joyda forma kiygan yutib chiqyapti-da, forma kiymagan qamoq jazosi berib, ana sudgacha ham 6 oylab, 7 oylab o'tirar ekan-ku. Nega qilgan ishiga o'tirmayapti? Qamoq jazosi bersin Uyg'unga, Yusupov Uyg'unga. Rahmat. Mana Jizzax viloyati jinoyatlar ishi sudiga keldik. Sirojiddin Odilov sudi kelayotgan dushanba kuniga qoldirildi yana. Mana bloger va jurnalistlar hammasi shu yerda. Endi nima deysizlar opa, Sirojiddin mediani anosiga keldilaringiz, mana sud qoldirildi. Endigi safar yana kelasizlarmi sudga? Alloh nasib qilsa albatta kelamiz, chunki biz mana hozir umid bilan keluvdik. Adolatni qaror topishini ko'ramiz deb keluvdik. Afsuski qoldirildi. Men bitta narsaga hayronman. Yaqindagina shu ommaviy axborot vositalarida sudlar haqida gapirilganda sudyalar xafa bo'luvdi. Bizaga tergovni to'liq qilib olib kelib bermayapti. Bizani sudyalarimiz tergov to'liq bo'lmagani uchun sud jarayonida tergovchini ishini bajaryapti dedi. Hozir shu holatni men haqiqatan guvohi bo'ldim. Hayronman, nimaga o'sha tergov to'liq olib borilmagan? Agar kamchiligi bo'lsa, muzokaraga kirmasdan oldin, muhokamaga kirmasdan oldin nimaga sudya o'sha guvohlarni chaqirtirmadilar? Ha, mayli chaqirmabdilar. Mana o'tgan hafta ham muzokaraga hali tayyor emas biza dedilar. So'zga dedilar. Hozir tayyor emasman dedilar-u, yana mana 3 kunmi 4 kun o'tgandan keyin shu holatni bilarkanlar, o'sha guvohlarni o'sha hozir 12 000, 5 000 to'g'risida gapiryaptilar. Chaqirganlarda hozir davom etganda bo'lmasmidi shu sud? Chunki vodiydan kelyapti, qancha viloyatda, O'zbekistonda nechta respublikasi bo'lsa, manimcha respublikaning nechta viloyati bo'lsa, barchasidan kelyapti. Chunki shular ham adolat istab, haqiqat istab kelyapti. Hozir men o'ylaymanki, bu qafasdagi odam adolatni qamab qo'yishdi deb o'ylayman men. Chunki mana ko'ryapsiz, ichki ishlarda ham katta xodimlari qo'lga tushirdilar, lekin chiqarib varib qatnab tergovga qatnab tergov berishdi. Sud yopiq bo'ldi. Bu yerda ochiqlik bo'lyapti, ochiq sud bo'lyapti. Hamma advokatlar so'radi. Kafil bo'lishyapti, mana inson huquqlari himoyachisi Abdurahmon Tashanov kafil bo'lyaptilar. Qancha odamlar keyin pul qo'yishyapti nimaga? Nima puli qo'yiladi-ku, garov puli, nima puli? Depozitga pul qo'yishyapti. Pul bo'lsa, O'zbekiston fuqarosi bo'lsa, shu xalqqa xizmat qilgan odam nahotki shu bitta yo tergovdan, yo haqiqatdan qo'rqib chet elga qochib ketadimi? Chet elga qochmaydi-ku, hech bo'lmasa farzandlarini oldiga ruxsat bersin. 4ta go'dakda nima ayb? Masalan, hozir eshitishimcha bolasi kasal debdi, ayoli kasal debdi. Bularga ruhiy ta'sir bo'lgan bolalarga. Bu bolalar kelajakda qanday qilib bu avlodlarimiz kelajakni yaratadi? Bu bizni kelajak avlodimiz-ku. Mana men sudlarda sud jarayonlarida eshitdimki, oila a'zolarini ota-onalari ham ziyoli oiladan o'sgan ekan. Shu ota-onani izidan borib bir ziyoli Fuqaroni, ziyoli insonni, oliy ma'lumotli insonni mana shu qafasga tiqishi to'g'rimi? Man noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki bularni orqasida mana to'rtta o'g'illari bor ekan, mana shu to'rtta ustun bo'lar. Mana shu O'zbekistonimizga xizmat qiladigan farzandlar bular. Bular ruhiyatida qanaqa ta'sir qilsa, qanaqa qilib xalqimizga, kelajak avlodga bular foyda beradi yoki masalan xulosa qiladi. Chunki nohaqlikni ko'rib o'sgan kelajak avlod nima bo'ladi? Biz faqat nimani tarafdorimiz? Adolatni. Kelajak avlod ham bizadan qoladigan kelajak avlodga faqat adolat qolishini istayman man. Chunki bu hayot davom etadi. Bu oxirgi zamon emas, hayot to qiyomatgacha davom etadi. O'shangacha mana shu zurriyotlarimizdan adolatli, haqni haq deydigan insonlar chiqishini xohlayman man. Chunki Olloh yaratganda temirni yaratgan ekan. Insonni yaratib, temirni yaratib, temirdan toshi tarozi yaratib, adolat tarozisini yaratib, insonlarni qo'liga berib ketgan. O'sha adolat tarozisini mahkam ushlaydigan adolatli biz insonlar yetishini xohlaymiz. Adolat chiqsin mayli. Nima bo'lsa ham bolalariga borib bosh bo'lsin. Qayerdan keldilaringiz? Man o'zim Jizzax viloyatida tug'ilib o'sganman. 97-yildan beri Toshkent viloyatida tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Hozir Man yana bitta qo'shimcha qilib ketaman. Man masalan adolat istab yuribman. Mani o'zimga ham adolatsizlik bo'lgan. Hozir mana tergov jarayonida deb qaytaryapti. Lekin man mana shu yerda o'tirib guvoh bo'ldimki, kechasi 1:30da ham olib kelib turib, tazyiq o'tkazib, shunga ko'rsatma berasan debdi. Kimga tazyiq o'tkazgan? O'sha da'vogarlarga bilishimcha 1:30da mana shu sudda o'zlari ko'rsatishdi. 1:30da qayerda 1:30da? Mani o'g'lim 2023-yil 18 mart kuni Zomin tumanida avtohalokatga uchrab halok bo'lgan. Mana shu o'g'limni avtohalokatga uchragan deyishdi, lekin man qo'rqmay aytalaman, 100% mingda o'g'limga suiqasd qilingan. Chunki tergov to'liq olib borilmagan. Mana 4 marta tergov bo'ldi. Men yuqori turuvchi organ, hammasiga murojaat qilganman. Lekin adolat istab to'xtamayman. Nima uchun? Qazo qadarga ko'nganman o'g'limga. Lekin mana shunday adolatli tergov olib borib, adolat himoya qiladigan xodimlar o'lib ketishini hech ham xohlamayman. Onalar mandek zo'r qaqshab yig'lashini xohlamayman. To'g'risi, chunki o'g'lim adolatli bo'lgan, xalqni himoya qilgan bilishimcha. Mani bilishimcha, lekin mani qo'limda juda hujjatlar bor. Man tergov jarayoniga borganimda O'g'lingiz qayerda ishlagan avval? Zomin tuman prokuraturasida prokuror katta yordamchisi bo'lib ishlagan edi. Afsus, bolamni o'ldirib yuborishdi. Familiyasi nima? Kenjayev Elyor Islomjonovich. To'rtta qiz farzandi qolgan. Man o'sha to'rtta qiz farzandi uchun ham adolat qaror topib, xalqqa xizmat qilganini uchun ham shu to'rtta qizini yuzi yorug' bo'lib tik qarashini xohlayman. Chunki ular 4 marta tergov bo'ldi, uchtasida o'g'limni aybdor qilishdi. To'rtinchisida asoslarni ko'rsatib beringlar debman. 82 qilib reabilitatsiya oqlab berishdi. Lekin men asos so'rayman. Nimaga 3 ta tergov o'sha jarayonda ketyapti-da, 4-tergovda 82 qilyapti. Qanaqa tergovchilar tergov qilyapti? Qanaqa tergovchilar, qanaqa prokurorlar o'tiribdi yerda? Kimga ishonib topshirib qo'yibdi bu sohani? Qancha yoshlar bitirib chiqyapti? Ozmuncha yoshlar bitirib chiqyapti. Ichki ishlar vazirligidan ham, yuridikdan ham oliy ma'lumotlar rosa bitirib chiqyapti. Nimaga o'sha yoshlarga berilmayapti? Bu tizimni chopish kerak, mening fikrim. Yoshlarni qo'yish kerak. Tizimni to'liq almashtirish kerak. O'shandagina adolat qaror topadi deb o'ylayman. To'ppa-to'g'ri. Rahmat opajon, rahmat. Shunday yigit tuhmat bilan o'tiribdi. Tuhmat bilan o'tiribdi. Noto'g'ri 6 yil berilyapti bu. Judayam ko'ngli pok yigit. To'g'ri ishlaydigan yigitda Sirojiddin. Qayerdan kelgansiz opa? Shu yerdaman. Jizzaxdanmi? Jizzaxdan. Hamma xalq, butun onalar bilib o'tiribdi tuhmatligini. Kimdir bor buni boshida. Bizlar norozi bizlar. Bergan 6 yiliga, 5 yiliga. Tushunmagan narsa ekan-ku, mana meni hozir Yo'q, yana mashinaga olib kelganini qarangda, bir odam o'ldirganga o'xshab. Odam o'ldirgan yo'q bu Bechora yigit. xotini kasal bo'lib qolibdi. Albatta. Mana Jizzax viloyatida hunarmandlikka meni a'zo qildida, ishxona ochib beraman dedi. Ishxona ochib beraman dedida 7 million bir oldi, jami 20 million pul oldida. Hozir o'shani ishini 83 2 deb yopyapti. Firibgarlik yo'li bilan ishxona ochaman deb yana telefon qilyapti. Biz tizimdan deyapti, tasdiqlab bo'ldi, endi mashinkalarni egasiga berib yuboring, pul chiqib yotaveradi deyapti. Qani haqiqat? Ozodlik tilaymiz. O'sha odamni qamamayapti-ku. Qamasin o'sha odamni, men ham bir ko'raychi. Firibgarlik yo'li bilan ishxona ochaman deb meni aldab yopishtirib ketgan. Lekin tergovga borganda 83 2 deb yopib yuboryaptida, uni anavi deb qo'yyapti. Nima? Oddiy anavi guvoh deb o'tkazib yuboryaptida, boshqa firibgarlikka guvoh deb o'tkazib yuboryapti. Qani haqiqat, qani? O'zimiz Jizzaxda ham qamaladigan odamlar ko'p, shunaqa ishlar qilgan. Kichik sanoat zonani sotish mumkin bo'lmagan narsani menga sotgan. Qani qamalgani? Qamalgan yo'q, qamalish kerak ekan. Ko'plar shu ochiqda yuribdi. Forma kiyib olib, o'g'limga tuhmat qilib, 2 yil meni qon yig'latdi. Qani qamalgani? Oxirida tan oldi. SMBga berilmasam tan olmas edi. Prokuror nima dedi? Bugun albatta xursand qolamiz. Mana shuncha odam. Ne? Bitta chiroyli qilib duo qilaylik. Kelinglar duo qilamiz. Otaxon, duo qilib siz. O'qing, ota. O'tirib olinglar, o'tirib olinglar. Duo qiling. Bismillahirrohmanirrohim. Go'zal ism sifatlaringga hamdu sanolar bo'lsin. Allohim bugungi sud majlislarini yakunlarini shu paytgacha qanday chiroyli kelgan bo'lsa, shunaqa chiroyli yakun qilishini o'zing nasib qil. Eson-omon o'zimiz bilan birga olib ketishni o'zing nasib qilgin. Robbana fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Sirojiddin Alloh mushkullarini oson qilib, xonadoniga, bola chaqalarini oldiga sog' salomat borishlikda Allohim sandan so'rab qolamiz. Allohu akbar. Silkitmaymiz, bitta o'tirasizmi? Ana qo'shimcha bir narsa deyaptimi bular? Qo'shimcha tergov boshlandi. Ha, bir ikkita dalla. Shunda qaysi kuni bo'ladi? Muzokaradan keyin sud tergovini tiklaydi bular. Интересно. Muzokaraga o'tishdan oldin qilish kerak edi buni, manimcha. Bir ikkita dalillarga suyanib deyapti-yu. Yo'q, dalil bo'lsa muzokaraga o'tishdan oldin bo'lishi kerak. Shuni aytaman-da. Muzokaraga o'tib Muzokaraga o'tib bo'ldi, yana qo'shimcha dalil deyapti. Endi advokatlar ham nima bo'lsa chiqarmaydi. Taxminlarga zo'r bersa, dalil yig'adi, boshqa qiladi. Qarang, 12 million bilan 5 million dedi. Mana shunda Adolat. Biz oddiy odammiz, bilib turibmiz, masxaravozlik qilyapti bular. Nega shuncha Adolat xafa bo'ldi, adolat xursand bo'ladi. Xafa qo'ydilar. Adolat. Shekilli, xolos. Ya'ni tergovchi tomonidan o'sha aniqlik kiritilmagan holatlari protsessda ham yana qo'shimcha aniqlik kiritiladigan holatlar mavjud bo'lsa, shu holatda sud tergoviga qaytaradi, ya'ni sud o'zi tergovga qaytib ko'rish uchun qaytaradi. Holatlar yuzasidan fikrlar bildirilgandi. Hozir bizni sudyani tushunishimiz bo'yicha ko'proq shu narsaga urg'u berib, fikrimizni nima uchun sizlar qilyapti, biz buni dastlabki holatda qaytaryapmiz degan fikrni berdi. Qanaqangi bularni o'zini sudyalar o'zini oqlash yoki bo'lmasa o'zini hissiyotlari bilan belgilanayaptimi qaror? Sizga shunaqa tuyuldi. Endi men hozir ozgina buncha kech qoldim, ya'ni nimaga u nimasini eshitganim yo'q, lekin sudyani hissiyotga berilib hukm o'qishi bu noto'g'ri deb hisoblayman. Ya'ni sudya qonunga tayangan holda hukm chiqarishi kerak. Chunki biz shuni guvoh bo'ldik, shunga o'zimizda ham ikkilanish paydo bo'lib qoldi. Sizlar fuqarolar yoki sizlar e'lon qilgan materialda ya'ni prokuror qaror qabul beradimi degan savollar ko'payib ketdi. Yana o'sha uchun shuncha shunaqa bo'ldiki, hozir shu narsalardan keyin sudya qanaqangi rahbariyat tomonidan gap yetib kelgan uni boshqacha o'rganishga berib qayta topshirdimi degan fikrlar bo'ldi. Endi haqiqatdan oldingi, ya'ni chiqishlarda biz prokuror oldin so'ragan holatida gapirib o'tganmiz. Bu holatda prokuror nima sababdan, ya'ni jinoyat protsessual kodeksiga asosan nima sababdan oldin so'raganini, qaysi modda uchun, qaysi epizod uchun, qayerda o'zini isbotini topganini, qayerda isbotini topmagan holatlarini inobatga olib so'rashligi, buni shunda aytib o'tgan. Ya'ni biz sud hukmiga yo boshqa narsasiga bir ta'sir bo'ldi. Man o'zim nazarimda endi qandaydir bir yaxshilik bo'ladiganday bo'lyapti, xudo xohlasa bo'ladiganday tuyulyapti mani nazarimda. Bekorga orqaga bunday cho'zmayapti-da, yaxshilikka bo'ladimi deyapman-da manimcha. Qancha odamlar duo qilyapti, o'sha duolar ijobat bo'lsin. Abdurahmon akalar mana kelib o'tiribdi, hamma do'stlar kelib o'tiribdi, xudo xohlasa mana G'ayrat akam hozir yetib keldi. Do'st bo'ladigan bo'ldi. Faqat endi shanbaga qoldirildi endi, xudo xohlasa bo'lib qolar degan niyatdamiz. Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, mana Jizzax viloyati jinoyat ishlar bo'yicha Sirojiddin Media sudiga keluvdik. Yanagi dushanba kunga qoldirildi. Mana endi hozir Bu hozir sudyamiz aytyapti, oldindan bashorat qilyapsizlar deyaptilar, lekin bashoratga o'zlari majbur qilib qo'yapti. Nima deb o'ylaysiz? Ha deb kelib, qaytib, kelib, qaytib, kelib, qaytib yurishdan nima deb tushunish kerak? Muhokamaga o'tib bo'lingan narsa qolib ketibdi ekanmish nimalardir deb yana qaytarib qanchadan beri sud bo'lyapti? Hozir adolatli yo'q, adolatli qaror chiqarish uchun hozir yana o'rganish kerak. Bu tomoni to'g'ri, lekin o'tgan sudda ham yakuniy sud bo'lishi. Endi ilohim sudimiz adolatli bo'lsin degan umiddaman. Chunki agar adolatsiz davlatda yashayotganimizdan Alloh asrasin, qo'rqib ketamiz. Mana shu narsa, mana shu sud juda ko'pchiligimiz blogerlarni miyasiga yaxshigina dars bo'lyapti. Mana nima bo'lishi mumkin degan narsa gap kelib qo'yyapti. Yaxshiligimiz, qilayotgan yaxshi ishlarimiz, prezidentimiz olib borayotgan siyosatni qo'llab-quvvatlab, prezidentim men turibdi orqangda, haqiqatni ayt, adolatni ayt, demokratik davlatda yashayapsan deyotganini qo'llab-quvvatlab, oxirida nimaga qarab kelishimiz mumkinligini juda chiroyli qilib bizga ko'rsatib qo'yishyapti. Rahmat. Men bilmadim. Demak, kelayotgan e'lon qilingan sud qarori kuni so'nggisi bo'ladigan ishonchingiz bormi? Yo'q, endi bugun bor edi. Bugun bor edi. Endi bilmadim, hali nimalar bo'larkin degan narsada, ha, hali qancha cho'larkin. Lekin mayli qilsin. Bitta iltimosimiz bor. Yurtboshimdan bir dona iltimosim bor. Mana Ezgulik jamiyatini bergan kafolat xatlari, advokatlar berayotgan kafolat xatlariga asosan ehtiyot chorasini o'zgartirishsin. Mayli ana tergovini o'tkazsin, hammamiz qatnaymiz, hammamiz boramiz. Nima qiladi? Ushlab o'tirib shu bolani o'sha yerda. 40 kilogacha, 20 kilogacha vazn tashlab, tishlari to'kilib, sal sog'lig'iga qarardi o'sha bola ham. Yaxshilikni qilaman deb oxir oqibat nima bo'lyapti? Kerak emas bunaqa adolat. 2 yillab cho'zamiz. Nimaga narsa? Jizzax viloyati jinoyatlar ishi sudida mana shunday Boshi qayerdan sudlar qoldirildi. Hayron qolyapmanda hozir ular yana ayblov komissiyasi ishlayotganidan dalolat beradi. Nimadan dalolat? Hozir qanaqa tushunishimiz mumkin? Endi hozir ya'ni boshqa dialog tikmoqchimi deb o'ylasak, unaqa emas manimcha. Nimaga desanglar, boshqa dialog tikmoqchi bo'lsa, uni tergovga qaytargan bo'lardi. Bu yerda tergovga qaytmadi. Sud tergovi qo'shimcha yana aniqlik qiladi. Ha, tergovga degan, ya'ni sud tergovini o'zi. Sud tergoviga aniqlik kiritilishi kerak bo'lgan holatda bor. Endi to'g'risi, mayli bu sudyani harakati hozirgi holat, mana bunaqangi qaror noqonuniy qaror emas. To'g'ri, sudani vakolati bor masalan. Lekin uzoqdan kelayotgan odamlarni o'lsa ham 5 oy qilsa ham masalan hech kim xafa bo'lmaydi. Lekin 5 oy mana shuncha odam kelib ketishi hammaga qiyin bo'ladi. Yaqin joy emas, issiq. Ayniqsa Sirojnikiga qiyin bo'ladi va yaqinlar. Hozir men sudyani gaplaridan e'tibor berib qarayapmanda, hali yana boshqa ishlar ham bor, hali u sudga chiqadimi yo'qmi bilmayman, lekin biz sud tergovini qayta tiklashimiz kerak degan gapni gapirdilar sudya. Yo'q, u gapni unaqa, u gapdan sal yiroqroq, ya'ni guvohlarni ko'rsatmasi, guvohlar bilan hali yuzlashtiruv bo'lmadi dedi. Ya'ni 12 million o'sha quruvchi bilan bo'lgan holatda senga 12 million pul to'ladim deyapti, lekin shartnomada 5 million deb ko'rsatilyapti deb aytdi. O'sha holatlarga aniqlik kiritishimiz kerak degan fikrga keldi. Yo'q, qo'shimcha ishlamas, qo'shimcha guvohlarni manimcha sud tergoviga jalb qilish uchun qilindi. Yo'q, yaxshi, bu aniqlik kiritilayotgani yaxshi, biz bu tarafdorimiz. To'liq o'rganilsin, aniqlik kiritilsin. Lekin ehtiyot chorani o'zgartirgan holda qilish mumkin shu narsalarni. Shundan xafamiz xolos. Narsa mani o'ylantiryaptiki, shuncha payt sud protsessi cho'zilib keldida. Bu vaqt oralig'ida o'sha guvohlarni jalb qilib, aniqlik kiritish imkoniyati sudda bor edi. Albatta bor edi, albatta bor edi. Bu sud jarayonida qilinishi kerak bo'lgan ishlar edi o'zi. Endi u sud tergovi tugadi, muzokara eshitildi, hattoki Sirojnikining oxirgi so'zi eshitildi. Faqat hukm jarayoni qoluvdi. Endi o'sha sud tergovida qilingan kamchiliklar, to'liq o'rganilmagan holatlar uchun yana boshqatdan sud tergovi muddati tiklanildi. Tiklash ham noqonuniy emas-da. Masalan, sudya noqonuniy harakat qilyapti deya olmaymiz. Qonuniy harakat qilyapti. Lekin o'shani sud tergovi bo'lgan vaqtida hammasini to'liq to'kis ko'rib ketish mumkin edi. Shuncha odam ovora bo'lmas. Shu. Men bitta narsa aytsam bo'ladimi? She'r yozib qo'yaman bugun ham. She'ringiz bormi? Albatta. Sababi kimlar kulishi mumkin, o'zlaringiz bilasiz, lekin bitta narsa yozganman. Men oqshom uxlamasdan yozib she'rni. Sababi hozir qo'pol bo'lsam aytaman, blogerlar bir-biriga nima sababi yozdim bu she'rni. Men birlashsin degan maqsadda yozdim narsani-da. Faqat eshitasizlar, o'zingiz baho berasiz keyin. Shoira o'ylanir bosh qashlab. Ne sabab og'ar deb ko'z yoshlar, oqibat mehrdan tondimi? Tajribda yonar dil qondoshlar. Bulbulni tiqsalar qafasga, qarg'a qayr desa har nafasda. Qolmasa qadrining qiymati, og'zing yum desa lom demasdan. Ne bo'lar oxiri oqibat? Yeyishsa bir-birin bir millat, kasbdoshlar kasbdoshini yov bilsa, millatga bu illat musibat. Nahot til ichra bol qolmasa, shayton til ichra yov yollasa, zaboni dini bir millat, boshiga ne kuylar solmasa. Buguncha mayli u yutdim der, ertancha shu shayton uni yer. Mangulik qafasni ochganda afsusdan kech qolib o'zini yer. Shuning uchun bas qil ey, shuning uchun bas qil do'st ey odam, qiyomatga yaqin bir qadam. O'zligingni unutma, qadring bil. O'zbekmiz, millatmiz biz, jon bir tan, barim bitta jon. Iltimos, hurmatli blogerlar, bir-biringizni yeyishni to'xtatinglar, iltimos. Faqat shuni iltimos qilaman. Bu gimn bo'lsin sizlarga, iltimos, sizlar eshitalar.